Agar yosh kattalar grip bo'ladigan bo'lsa bor-ku. 2 dona golovka chesnok bor-ku. 2 dona. 2 dona golovka. Shuni qirg'ishdan o'tkazingda, musorobkadami qirg'ishdan o'tkazingda yarim kilo asalga aralashtiring. Tushundingizmi? 2 dona limonni po'sti-mo'sti bilan aralashtirib tering. Tushundingizmi? Ana shuni xren so'saysiz, undan da zo'r bo'ladi. Xren topa, xren tomirini topsaysiz. Tushundingizmi? Ana shuni bir choy qoshiqdan, tushundingizmi? Qarang. 2 dona limonni aytdim, 2 dona limonni qo'shasiz. Ana shuni ertalab, kechqurun bir choy qoshiqdan shimib so'ring. Tushundingizmi? Shimib o'tiring. Qilib. Qarang, astmaga ham vobshe zo'r foydasi bor. Grip priplan dodini berib yuboraman. Baqirtirib yuboradi, tushundingizmi? Grip shamollashib, immunitet kuchayadi. Hamma joy kuchayadi, tushundingizmi? Tushundingizmi? Ayollarda klimis holati bo'lsa, dodini beradi. Yengilgini o'tadi. Tushundingizmi? Shunday qiling. Tushundingizmi? Bir choy qoshiqdan 2 mahal. Sekin-sekin 3 mahalga ham o'tishingiz mumkin. Rosa betim ajr bujuri. Xunukligimni qarayman. Biroq ko'rsa izimni turqing qursin desa kerak-a. Mayli, negativlar ko'rmaysizlar-ey.